Aka! Osta aka, qattasiz? Ha, tinchlikmi? Nima baqir chaqir qilyapsan? Kenayim oldidan kelyapman. Ha, o'sha isqirtni oldidanmi? Ha, u emas. Siz isqirtsiz. Ha, keni, shunaqa zo'r bo'lib ketdingizmi? Arzimagan narsaga bahona qilib urush qiladigan, ajrashaveradigan darajada quturib ketdingizmi? Aziza, yaxshimisiz? Sizga savol berilyapti. Oddiy oilani oddiy qizi bo'lsangiz, nimangizga ishonyapsiz? Ajrashaman desa qo'rqib ketadi deb o'yladingizmi yoki? Siz yaqinda erga teguvdingiz a? Endi nima farqi bor buni? Uyga kelsangiz, eringiz kutib oladimi? Xizmatlaringizni qiladimi? Kutib oladi, qiladi. Sizni akangiz qilmaydi. Erim bo'lib turib 5 yildan buyon kiyimlarimni ukam yuvadi. Uyda ovqat qilganini ko'rmaganman. Ota-onamni umuman hurmat qilmaydi. Bolalarni siygisi qistasa, спальный da siydiradi. Siydigi, pamperslar 2 kunlab, 3 kunlab uyda sasib yotadi. Uyimdan barakani qochirib yubordi. Mani o'rnimda bo'lsangiz, siz nima qilardingiz? Erkak kishini o'zgartirish ayol kishini vazifasi emasmi? Mabodo. 5 yildan buyon o'zgarmagan, ota-onangiz ham o'zgartira olmadi-ku. O'zi bu gaplarni gapirmoqchi emas edim. Mayda gap emasman. Endi qiz bola bo'lib so'rab olgani kelgan ekansiz, umumiy vaziyatni tushuntirib qo'ydim. Sizni qo'lingizdan kelsa akangizni o'zgartirib ko'ring. O'zgarsa kelsin, eshigim ochiq. Charchamang, Oypari. Siz isqirdayotgan odam o'rnida men bo'lganimda bir kun ham yashamasdim sizdagi mol bilan. E, nima deyapsan, ha? Uyga tayinli pul topib olib kelmaydi. Oyisi ham uni qilmang, buni qilmang deb ming'ir-sing'ir qilishdan u yog'iga o'tmaydi. Oilaviy mijg'ov hammasi. O'chiring ovozingizni. Birov aybini gapirgandan ko'ra o'zingizni aybingizni biling undan ko'ra. Aziza singlim, nimalar deyapsan? Men sani akangmi? O, menga qarang. Hozir narsalaringizni yig'ishtirasiz, borib yalinasizmi, yolvorasizmi, o'shalardan kechirim so'raysiz. Tushundingiz mani? Hech qachon bormayman. Kerak bo'lsa o'zi kelsin yalinib. Borasiz dedi. Agar bormasangiz bu uydan ham chiqib keting. Menga sizdagi bunaqa akani keragi yo'q. Ja bo'lmasa mani erimdan o'rganing. Vay, o'lsin qaynaka, o'zidan ham rosa ayb o'tibdi de o'rgili.